Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'zi ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 19 may. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidamiz, Devo Tekstilyonda Piyosli mahallasidamiz. Ozodbek akamizning xonadoniga 180 ta mana puli yengil qo'zi qo'chqor va sovlilar ham bormi? Aralash, sovli qo'chqor aralash. Sovli qo'chqor, puli yengillardan kelishlar, chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Qulog'i butunlardan keldi mana. Qulog'i butundan so'rashgan ekan. Ko'proq mana aksariyat qulog'i butunlari kelibdi. Zo'rlari. Endi ko'p qulog'i butundaganda, xudo xolasa, ha? Rasmiy chiroyli yetkazib beraman, vallohi qarang. Like bosamiz va boshqa guruhlarga fazilat sarf turasizlar. Puli yengil xudo xolasa. Ko'proq olaman, optimcha akalarimizga juda pul yengil qilib chiqarib beramiz. Qani syomkamizni boshladik. Mana hurmatli obunachilar, 180 ta keldi. Necha oylik bo'ladi hozirda? 2 oylik, 3 oylikgacha oldi. Mana. Mana mashinalar 2 oylik. Yaltiroqlar, 2 oylikdan ham qarang. Yaltirab ketganlar. Simjinlar kelibdi mana. Mana sizlar eng kattasi 3 oylik. Karishnevis. Sog'liq. Karishnevis. Urochi ekan aka mashin. Mana shu, sog'liqcha. Mana. 2 oylik, 2 yarim oylik, oldi 3 oylik bo'lgan qo'zichoqlar mana. Pul yengillari. 180 daga optim oladi deganlar bo'lsa mana. Toqqa beriboradigan akalarimiz bo'lsa mana ketdi-da, xudo xolasa toqqa chobib berishadi, o'sha murchimillargacha borib tushirib berishadi degan. 50 ta, 60 ta, 80 ta qolib ketishyapti. Mehmonlar olib olib kelsangiz bo'ladi. Tog'da salqinda. Zo'r ketadi. Dumbalar ham tikkan qarang. Nimaga deganda, hozir bular qo'zi sog'da bo'laveramiz deganlarga. Tog'da o'sha abitgacha o'sha yoqda yomg'ir, abitdan keyin quyosh chiqadi. Shunaqa yoki abitgacha quyoshsa, abitdan keyin yomg'ir. Yomg'ir havo, salqin havoda juda o'sib beradi-da bular. Mana, qo'zalar qarang. Go'zallar. Ular narxini endi hozir qanchadan qilib berasiz, yengil qilib. Optimga gapiring, optimga. Aka, optimga 100 dollardan qilib beramiz aka bularni. 100 dollardan. 100 qog'ozdan optimga. Optimga 100 dollar ketdi. Hammasini olganga. Endi tanlab olaman deganlarga ham 10 tiyin qimmatda. Tanlab olishga ham 1 million 200 ming so'm. Kam bormi? 1 million 200 mingdan tanlab olaverasiz shuning ichida. 1 million 200 dan tanlab olaverasiz. Optim olaman desa 100 qog'ozdan beraman. 100 qog'ozdan juda tushib ham berasizmi optim? 100 ta, 150 ta olsa. Tushiladi aka. Ha, tushib berasiz. Tushib beriladi aka. Hurmatli obunachilar, mana eksklyuziv video. 100 dan tushib ham berishadi optim oladigan 50 ta, 80 ta. Kami 50 ta oladigan akalaringizga telefon qilasizlar, xudo xolasa. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab bepul olib berishadi. O'sha toqqa chiqib ketadigan joygacha asfalt yo'l borki, o'sha kecha olib berishadi O'zbekiston joyiga, Liboy joyiga. Toqqa chiqib ketadigan joygacha o'sha murchimullar, o'sha nimalarga olib berishyapti. Bo'stonliqqa masalan. O'shalarda juda o'sanda bular. Yo'lda qilib berishadi mana. 100 dollardan kami bor. Agar tanlab oladigan bo'lsa, 1 million 200 ming so'mdan kami bor. Tanlab olasiz, chertib. Xohlagan 3 oyliklari bor-da akamizda, to'xtalar tipdi. Mana shunaqalar 1 million 200 mingdan standart olaveradi. Tanlab optim hammasini olaman desa 100 dollardan hammasini beraman. Buni ichida aka sog'liq qo'chqor aralash. Nechta premium, nechta sog'liq bor buni ichida endi? Hali ko'rganimiz yo'q, sog'lig'ini sanaganimiz yo'q aka. Sog'liq so'raganlar ko'pligi uchun sog'lig'idan ham qo'shib-qo'shib olinyapti. O'zi aslida sog'lig'ini so'rashyapti-da, kechagi sog'liqlarda ham Anjonga ketdi o'shalar. Anjonga ketdi o'shalar. Anjonga kattalar-a? Kattalar. Bularda ancha katta edilar, hurmatlilar. Qanchadan ketdi sir bo'lmasa, optimga olib berdingiz? 1,5 milliondan 20 ta, 15 ta qilib terib olishdi ichidan. Ichidan, ha? Kichkinalarini 1 million 300 1 million 250 dan ham berdik. Holatiga qarab, ha? Holatiga qarab. Kattasi 1,5 million kelgan. Hozir Anjonlik akalar nechta olib ketishdi hozirgi akalar? Hozirgi akalar Rishtonlik, nechta olib ketishdi? Rishton ketdimi hozir akalar? Rishton ketdimi? Anjonga ketdi degancha, Shopir Anjonga ketdimi yo? Shopirlar Anjonga ertalab chiqib borganmiz. Anjon deb gapiringiz, Anjonga ketamgan. Shulardan olishdimi akalar ham? Ha, shundan olishdim. Endi qanchadan berdingiz? 1 250 dan berdim. 1 250 dan. Katta kattasini terib oldim. Katta kattasini, ha? 1 250 dan katta kattasini 3 ta olib ketishdi. 3 ta olib ketishdi. Olib ketishgan, endi yetkazib olib berishadi. Dastavga bepul. Pulini to'lab ketishdi. Hurmatli obunachilar, telefon qilaversam. Qo'ylar, qo'zlar zo'r mana, sog'lom. Yemasa, ichmasa, yutarsa bir hafta sinaysiz. Ichida aka yoqmagani bo'lsa, ichidan. Almashtirib beramiz. Yoqmay qolsa almashtirib beramiz. Bo'kib bo'lsa, cho'loq bo'lib qolsa, u o'zini bo'ynida bo'ladi. O'zini bo'ynida. Bu qo'ylar yemasa, ichmasa bizning bo'ynimizda. Yemasa, ichmasa, kasal bo'lsa bizning bo'ynimizda, deng. Joniga garantiya yo'q. To'g'ri. Joniga hech kim javob bermaydi. Yevichiga biz javob beramiz. Bir haftaning ichida almashtirib beriladi. Xudo xolasa. Bo'ktirib qo'ysangiz, haqiqatdan ham o'zingizda. Endi o'zingiz
Notor bergan bo'kib o'lib qolsa o'lmasin, endi shunaqa bo'kib qolsa, uni almashtirib bering, bo'kib qoldi deb bu notor narsa. Xudo bilan yem berib bo'lmaydi hozir bular yosh bularga. Aka bizikida mana bedan yiyat oxirida mana berib qo'yibdi, mana bedanni ko'rsatib beringda. Bedan yiyat. Qo'ylarga berganmiz, oxir to'laydi. Qoldi. Asosan bedada. Ko'kot bo'lsa ham yaxshi, bog'lar bo'lsa. Bo'lsa bog'qa qo'yishsa bog'qa zo'r. Tez ketadi. Kecha paytda mana kichkinalaridan berdim 1 million 200 mingdan 40 ta Anzorlikda tog'amiz olib ketdi. Kecha payt sotib 10 larda olib ketishdi. O'sha tog'a ham bog'qa qo'yib yuboraman dedilar, bog'lari bor ekan 5 gektar. O'shanga qo'yib yuborgan oldidan 40 ta. Yo'q, biz Anjonga begovimiz chiqargan borganmiz, sizdan olishgan ekan 5-6 ta. Bog'da ichida yurib, terak qotadi, vaqti zo'r bo'lib ketdi. Yaylovda yursa yaxshi bo'ladi. Bo'sh yursa zo'rda. Qo'zilar, qo'zimi, buzoqchami, xullas yosh narsa borki yursa yaxshi ketaveradi. Qanaqa o't yeyishdan qat'iy nazar yursa o'sadi. Bular ham shu, xolasangiz toqqa berasiz, xolasangiz uyda bo'lasiz. Bitta ikkita olay deganlar ham telefon qilaveradi, faqat optimga emas, bitta ikkita tanlab olsangiz ham kelishtirib berishadi. Haliga yana o'sha gap, imkoniyati cheklanganlarga o'zini puliga beradi, u arzon qilib beradi. Arzon qilib berilyapti aka. Arzon qilib beryapsan, xudo xolasa. İmkoniyati cheklangan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bo'lsa, bemalol bexijolat telefon qilinglar, yo'lda qilib berishadi. Bu aytgan narx emas, umuman o'zi narxida qilib berishadi. Ha, arzon qilib beriladi aka. Qan narxida qilib berishadi, xudo xolasa. 2 ta 1.5 millionga o'sha Andijondan aytdim, oq qo'chqor oldilar, bemalol tog'aga yana 2 ta 1.5 milliondan pullari chiqib qolgan ekan. Ha. 2 ta beramiz, aytib qo'ydim, bugun jo'natib yuboramiz. 2tasi 1.5 millionmi? 2tasi 1.5 million. 2tasi, ha. Tog'aga mana ikkitasi bir 750 dan to'g'ri kelyapti mana bu. Ismlari Nabijon tog'a. Nabijon tog'amizga. Kelgan narxdan ancha o't berilyapti. Bu kelgan narxi emas, bu ancha pastiga beryapman tog'aga. Ancha pastiga. Kitobni jo'natib yuboraman. Savobgarchilikka, xudo xolasa. Gap yo'q. Barakasini bersin. Mana shunaqa telefon qilsalar, mabodo imkoniyati cheklangan aka-ukalar bo'lsa, ko'rib turgan bo'lsangiz, nimaga yozib qo'ying, shu oldim deb. Kommentariyaga. Qolganlar bor-da, ha. Kommentariyaga yozib qo'ying. Gap yo'q. Yana qanaqa partiya kelyapti endi? Kattaroqdanmi, kichkinasidanmi bundan keyingisiga? Bulardan keyin kattaroq keladi aka. Kattaroq keladi. Ha? Keyin kattaroq. Hozir mayda so'rashgan uchun maydasini olib keldik. Kecha kunga 1 million 250 dan chiqardik. Nimaga kommentariyaga sal arzonrog'idan so'rashdi, yozishdi, o'qidik. O'shaning uchun sal arzonrog'ini olib keldik. Arzonroq. Gap yo'q. O'sha talab qancha o'shanga? Kim ko'p so'rasa, o'shanga qarab olib kelamiz-da aka. So'raganiga qarab, so'rashga. Hozir misol mana bag'i meva-chevalar boshlandi. 2 million 3 millionga meva sotganlar ham 2 ta 3 ta qilib olyapti-da. Bitta olmayman, 2 ta 3 ta olaman deyapti. To'g'ri. O'shaning uchun men undan 3 millionga, mana 300 dollarga 3 ta olgan yaxshi-da, bitta olgandan. To'g'ri. 2.5 millionga bitta olgandan, ha? 2.5 millionga bitta olgandan men undan chicha qo'ysa 3 ta bo'ladi. Yaxshi qarasa, kuzgacha o'zi bog'i bor, yosh bolasi borlar bor. Yosh bolalar o'zi ko'chada boqib aylantirib katta qilib qo'yadi. Sizmaydi, boshqa qilmaydi deng, ha? Ko'ryapsizmi, yishini o'zi bir yuvoshligini ham ko'ryapsizmi, qo'yiladi. Ha, to'g'ri. Bemalol boqaveradi. Bu gapingizga qo'shilaman. Shu hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib berishadi ukamiz. Shuncha qo'ydi, mana kelyapti. Bir kun, ikki kunda mana 200 ta, 250 ta, eng kam 100 ta qo'y tugab ketyapti. O'sha yo'lda qilib berganligi uchun tugab ketyapti. Yo'lda qilib beryapmiz, xaridorlarni ko'yiniga ham qarayapmiz aka. Mana ko'ryapsizu, o'zingizga ham telefon qilyapti, yo'talyapti, tushuryapti. Bunaqalarni almashtirib beryapmiz sirasi vaqtida. Gap so'z bo'lgan yo'q. Sirasi tars o'rnida sirasi almashtirib yoki bo'lmasam yo umuman pulimni qaytarib bersa pulini ham qaytarib berishaveradi. Bunaqasi bo'lgan yo'q, lekin almashtirib berishyapti o'rnida. Pul qaytarib olgan odam yo'q ama. Hammasi kelib yo'q, yaxshi niyatda oldik, pul bas bizga qo'yib bering deb almashtirib berilyapti aka. Ha, shunaqa gaplar, hurmatli akalar, telefon qilaverasizlar, nomerlarini hozir aytamiz. Ikkala nomer ham postoyan ishlaydi. Zayni deb qolsa yoki Ajdana bo'lsa, SMS yozinglar, Telegramdan yozinglar, telefon qilishadi. Mana nimalarni qarayman ularni mana. Bular hali charchog'i bor. 3-4 kunda bular hali вообще свежий bo'lib qoladi. Yo'lda yurib kelganda bular. Mashina o'zi sherigi bor bitta. Mana uni ya. Mashinani ko'rsatdim. Qop ken sherigini. Qo'chqor. Qo'chqor ekan bu. Mana. Ha, bunaqa 2-2 ta parla oladiganlar bo'lsa, bitta qo'chqor, 2 ta sovliqcha olsangiz, 2 yilda sizga mana qo'y bo'lib qoladi-da. Bolalar bersa, xudo xolasa, nasldor yaltiroq qo'ylar deb 2 yildan keyin ko'chada haydab yurib, siz 10 ta qilib inshaalloh. Nomerni ayting. 99 li. 868. 1160. Sizniki necha? 90 li. 291. 99.90. 99.90 buni qo'zishadi, qarang. Juda ajoyib narsa. Eng kichik narsaga mana turishdi, qarang. Qulaqlar. 99.90 telefon qilaverasizlar. Asilbek va Ozodbek ukalarimiz.
Yolda kabir şar. Onun zikem, bunun zikem çıkarsa. Bizim numaralar yok şuelme, başka numaralar telefon kılıp satış yapıyor. Yani azat bir de koydu, yani başka satış yapıyor. Kesin gün yani toka gelip. Evet, kaldılar. Sizden alıyordum. Ya benden o yerlere yoktu o tafa. Başkası ne yaptılar? Şimdi azot... şunları verdi. Hı. Bu şey çatak koyu satıp bizim namımızdan satıp aldı. Bizim namımızdan satıp da biz aldığımıza geldik. Körüm ya sizden o yerim yok. Azot Bey diyen isimden aldım da yaptı. Siz bas bu başkası da yaptı. Yine bizim namımızdan başkası yine sattı yaptı kendi. Hı. Şu an evde ayet otu kepeli. Şu numara telefon kılıçsın. Şu iki numara halas. Başka numara umuma işlemeydi. Başka numara biziki bas. Oldu. Aşı iki tane numara halas. Oldu, ben şu iki tane numaraya çıkıyorsa bitti aslında ismi Azat Bey, birinci numara, ikincisi asıl bir ülkelerimiz. Alakaya çıkıp, kelip, kelalmeseyiz, abar verişerdi. Bizi destek gelse, vadi boyla bitti o seyizden, beypul abar verişerdi. Mesela ben şu koydu, $100 aldınız mı, beypul 100 verişerdi. O şapırdan bunu bir veririz, bir de ona seyizden. Şimdi vaha taraflarına, taşkenlerine yoldaki verişerdi, gelişerdi. Rusya'dan kilikten pil taşak böyle şey yaptı, namımızda pil taşak böyle şey yaptı. Ülge meyhiz olarak da var böyle yaptı. Ha, ona kan taşı öyle, meyhiz olarak. Bağlam hake diyen hakemiz var Rusya'da, ben işte bazar olamadım, muhlisi ben değiller. 12 tane beri vardım. 3 kişi alıştı, 12 tane. 12 tane ya? 3 kişi şu Rusya'da oturup, işte telefonlaşıp ülkelerine cönetleri vardı. Bu da o şey koyulardı, yetkisi o vardı yani. Uşa... Bahram'a ki kemiklere yazıp koyuyor ki bana, Rusya'da ben. O şey tellegen koyayım, yüge barıp durdu belki yazıp koyuyor ki. Vallahi. Yani 2-3 satılıyor koyumuz bu. Rusya'da böyle, 10 milyon, 400 bin sakalla teşebbü koydular. Evet, 2 metre acıratıp koyduk. Acıratıp koyduk. Ona koradı, doğru da. Vallahi doğru, kısa koy. Yani hani babası metta bana yengi rağlar da var yani. Hani. Yengi rağlayan, sen katta rağlayan var. Katta rağlayan var. Kancadan kanca geçe bitti? Bitti ama şimdi 1 milyondan başlanıp, 1.5 milyon geçe var bunun için. 1 milyondan 1.5 milyon geçe. Hani hürmetli pul gerçesi var eken. 1 milyondan 1.5 milyon geçe. Doğalası eke bette kegen adam kurup gitken yok. Hop gidiyordu ha? Hop gidiyordu. İlacı hop gidiyordu. Telle yaktırıp. Yolda kıveriyorsun. Razı kılıp ha? Razı kılıp, razı değiş. Şu hürmetli amca sağ boylar şunun bir nasıl yöntemizi uzun kaysi gitti. Hemen işlere gel, çorbası gel, Allah bereke versin. Ki ingisi yöntemizi görüşkünce. Koylar da alıyorlar, bakıyorlar, tırs tırs tırs, sokkanı kılıyorlar.